Baza дом dan katta kvartira so'roqlari tashlab qo'ygan yurtdoshlar, assalomu alaykum avvalambor. Bugungi lokatsiyamiz Rossiyada buyum bozorining orqasidamiz. Bu yoqdan keladigan bo'lsangizlar, transport kollejdan o'tib turib, o'ng tarafga aylansangizlar, shu yo'ldan kelsangizlar, заправка ning yonida. Shu дом da bo'ladi, qaranglar. Fasadidan ne degan xushroy. 5 этаж дом ni 3 etajida katta kvartiramiz sotuvda. Bu yo'limizdan marshrut o'tadi, 5 avtobus o'tib turibdi. Darslarni tarqatib qo'yamiz. Joyimizni podъезд tarafini и fasad tarafini ko'rsatamiz hozir. Shungacha bir like bosishga bosib qo'yinglar. Ketdik. Fasadga qaranglar yurtdoshlar, shu joyimiz bo'ladi. Вообще ajoyib etib o'tilgan. Dizayndan gap yo'q lekin. Ketdik, ichon tarafini ham, el tarafini ham ko'rsatamiz. Дом imizni ellab yetib keldik yurtdoshlar. Fasadga qaranglar, вообще ajoyib etib etilgan. Парковка larimiz ham bor, детский площадка larimiz ham bor, yana ko'rishingiz mumkin. Bizning joyimiz yana shu подъезд da, shu 3 etajda bo'ladi yana. Ketdik esa birgalikda ko'rib chiqamiz. Qarindoshlar, joyimizga ham yetib keldik. Подъезд imizdan bir обзор etib beraylik, qaranglar. Подъезд larimiz keng, shkaf, mebel kirgizadigan bo'lsangizlar, вообще qiynalmaysizlar. Mehmon semon kelsa ham uyaltirmaydi. Devorlarimiz, подъезд larimiz ham travisil bo'lgan. Oyog'imiz teng мрамор bo'lgan, erganliklarimiz ham high-tech stilda. Har etajda 2 kvartiradan, sho'ri zo'r ekan. Og'irda bo'lmaydi, tinch bo'ladi. Bu 45, bu 46 xonadon. Bizning joyimiz yana, shu joyimiz sotuvda. Eshiklarimiz shuni мокрый asfalt цвет etib urib qo'yibdilar. Demir eshik, обшивка lari MDF ekan. 100% pishgan kerak, qaranglar. Отхоз larimizdan bilsam bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz обзор imizni boshlaymiz. Kirgandan uzun tushgan koridor, o'ng tarafda o'zi санузел mo'ljallangan, lekin bu yerni garderob etib bersangizlar bo'ladi. Sababi u to'rdona katta санузел mo'ljallangan bir место miz, xonamiz bor. Vanna ham, tualet ham ajoyib bo'lib sig'ib turadi ziyoti bilan. Kirgandan kuyushlarni yechib, kiyimlarni sho'ra qo'yib turib kiraverasizlar. Keyingi xonamiz кухня miz. Кухня miz ham plani ajoyib yine. Bu yoqda mebellar o'rnashib turadi. Balkonimiz bor. Joyimizda общий 3 balkon bor adashmasam. Eshigimizga qaranglar. Панорамный eshiklar qo'yilgan. Ergaklarimiz quyma xili. Дом imizni fasadlari ham xo'shroq ko'rdingizlar. Eng zo'r yeri стяжка lar чистовой etib etilgan. To'g'ri laminat to'shab beraverasizlar xudo xohlasa. Xalanglar laminat etsa, xalanglar boshqa etib beraverasizlar. Bu xonamiz спальня miz. Oynasi дом ni 50 tarafidan qarang, podъезд tarafi. Elektro montajlar bo'lib turibdi. Bu yoqda детский спальня miz ham mo'ljallangan bu xonamiz. Shuni kasasina tushgan. Shu yerga bir кровать qo'yib bersangizlar, детский спальня bo'ladi bu. Так, bu yerimiz ham yana shuning koridor. Bu yoqda yana bir zal, bu yoqda katta zalimiz. Bu yonimiz aytib o'tganimizdek санузел lar mo'ljallangan. Qaranglar, bu yerimiz pishgan karu, shuning пеноблок, газоблок degan vaziyat ishlatilmagan bu yerda. Kanalizatsiya точка lar, suv точка lar hamma narsa o'tib turibdi yurtdoshlar. Bu yerdan bir ko'rib etib berib, gipsokardondan ko'rsam men turadi bu ajoyib bo'lib. Taxlasangizlar lekin zo'r европейский taxlasa bo'ladi o'zi. Bilasizlar, ko'p kinolarda, Yevropa kinolarida o'zi kasasina tushgan yerlar ko'p bo'ladi. Bu xonamiz ham shunning bir необычный plani. Bu xonamiz shunning полукруг etib etilgan ekan. Bu yerga 12 odamlik ustal kursi ham bemalol sig'adi. 2 balkonimiz bor zalning o'zida. Shuni chiqib ko'rsatamiz hozir. Qaranglar. Bu yerdan kirib yondan chiqib yuborasizlar. Bu aynalarimiz ham панорамный ayna. Так. Ham nosini ko'rsatadi. Bazalt vatalar ham ishlatganlar buni fasadini. Утепление zo'r bu. Bu aynamiz ham yo'l tarafga qarang yurtdoshlar. Bu yo'limiz запчасть bozorga chiqaradigan yo'l. Hamma aynamiz har tarafga qarang, qaranglar. Bu yon ham qarang aynamiz bor, bu yon ham qarang aynamiz bor, podъезд taraf ham qarang aynamiz bor. Потолок lar вообще baland, ajoyib. Так, oxirgi xonamiz. Shu xonamiz ekan. Bu xonamiz ham zala mo'ljallangan. Bu yer erkaklarni zali bo'lsa, bu yoq ayollarning zali bo'ladi. Endi o'zlaringiz ko'raverasizlar. Bu yoqda keyin ikki спальня miz. Детский спальня и kattalarning спальня si. Так, joyni ko'rdingizlar. Kvadrati 110 kvadrat metr, место si zo'r. 3 etajda pishgan karushli дом. Marshrutdan muammo yo'q yurtdoshlar. Bu yoqda buyum bozor, stadion ham yaqin. Xullas,. Mana ham tarqatib qo'yinglar. Endi bahosidan keladigan bo'lsak, 550 million so'm ekan. Ustida kelishib ham beraman deb turibdi egasi. Dokumentlar 100% tak. Xudo xohlasa, to'g'ri adlaringizga o'tadi, notariusda pulni sanab berasizlar. Shu joyni olgan odam, Xudoyim, joyimiz xayrli bo'lsin. Layk bosishga kutib qolamiz desa, tarqab tashlang o'zingizni. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.